Yoshlar kunida mamlakat yoshlari bilan uchrashgan Shavkat Mirziyoyev ular uchun yaratiladigan yangi imkoniyatlarni ma'lum qildi. Juda katta kuch qudrat olaman sizlardan. Sizlar mana shunday kuch qudrat egasisizlar. Prezidentga maktub yo'llagan bemor bolalar davlat rahbaridan javob xatini olishdi. Aziz Xushnudbek o'g'lim, mehr to'la maktubingni hayajon bilan o'qidim. Uni prezident aynan e'tibor berib o'qishini bilmadim, javob xatini yozishini ham bilmadim. Yoz chillasida ayni kutilgan yangilik, prezident qarori bilan tonirovka qilish ancha sodda va arzon bo'ldi. Tonirovka barcha uchun bepul etib belgilanadi. Bu kunni biz anchadan beri kutgan edik. Gullarni ko'ryapsizlar, gullar isib ketdi. Hammamiz rozimiz, zo'r bo'ldi. Bugun haftaning shu va boshqa muhim voqealar haqida so'z yuritamiz. Assalomu alaykum. Efirda Yangi zamon dasturi, studiyada men Jahongir Olimov. Ma'lumki, ayni kunlarda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasini isloq qilish bo'yicha muhokamalar jarayoni ketmoqda. Aslida amaldagi qonunchiligimizga ko'ra parlamentning o'zi ham konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish vakolatiga ega. Shunga qaramay, prezidentimiz bu boradagi qonun loyihasini umumxalq muhokamasida ko'rib chiqishni va referendum o'tkazish orqali qabul qilishni taklif etdi. Lekin ayrim joylarda masalaning mohiyatini talqin qilishda ayrim tushunmovchilik holatlari ham uchradi. Jumladan loyihada ko'zda tutilgan Qoraqalpog'iston Respublikasiga oid ayrim normalarga bir guruh shaxslar tomonidan norozilik bildirildi. Buning oqibatida 1-iyul kuni Nukus shahrining markaziy ko'chalarida namoyishlar uyushtirildi. Mahalliy davlat hokimiyati organlari binolarini noqonuniy egallashga urinish harakatlari sodir etildi. Shu munosabat bilan davlatimiz rahbari 2-iyul kuni Nukus shahriga yetib borib, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari va jamoatchilik vakillari bilan uchrashdi. Shavkat Mirziyoyev konstitutsiyaviy islohotlar vatanimizning bugungi va kelajak hayoti uchun g'oyat muhim ahamiyatga ega bo'lgan masala ekani muhokamalarda ko'p millatli xalqimiz ko'plab taklif va tavsiyalarni bildirayotganini ta'kidladi. Tartibga ko'ra, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi e'lon qilingan qonun loyihasi umumxalq muhokamasidan o'tkaziladi. Fuqarolar tomonidan bildirilgan fikr va mulohazalar asosida Qonunchilik palatasi tomonidan takomiliga yetkaziladi. Keyin esa mazkur loyiha O'zbekiston Respublikasi referendumiga qo'yilib, fuqarolarimiz erkin ovoz berish orqali o'zlarining bu masala bo'yicha xohish irodasini ifoda etadi. Shundan keyingina O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalar qonuniy tusga kiradi. Salgina e'tirozim, mana shu o'zlaring bosh bo'lib, o'zlaring uni tashabbus bilan chiqib, o'zlaring qo'l qo'yib, o'zlaring so'zga chiqib, o'zlaring tasdiqlagansizlar. Men har safar ochiqman. Nima telefon qilib menga aytmading? Mana shunday odamlar norozi va hokazo. Men ham odamku, menga ham Qoraqalpog'istonda ertangi kuni kerak-ku, tinchligi kerak-ku. Shuncha qilgan mehnatimizni endi sharmanda qilishga kimga kerak bu? Kim o'zi maqsad muddaomiz nima o'zi? Maqsad muddaomiz emin erkin yashash. Har bir odam o'zini erkin tutishi, millatidan, elatidan, tilidan, dinidan qat'iy nazar vatanimizda erkin emin yashash. Konstitutsion reforma faqat xalqni ertangi kunini yaxshi qilish uchun. Lekin Qoraqalpoq xalqi norozi bo'lsa, bironta modda o'zgarmaydi hech qachon. Shuning uchun har bir deputat agar o'zlarini takliflarini yana bir marta aytsam 70, 71, 72, 74, 75-chi moddalarga bironta o'zgartirish kirmaydi. Yangilanayotgan konstitutsiyamizni takomiliga yetkazish uchun qancha vaqt va muddat kerak bo'lsa, bu jarayon shuncha davom etadi. Bu borada faqat xalqimiz bilan bamaslahat ish olib boramiz, dedi prezident. Mamlakatimizdagi barcha islohotlar, muhokamalar hech shubhasiz demokratiya va huquqiy mezonlar asosida amalga oshirilishi qayd etildi. Ayni vaqtda tinchlik va osoyishtalik, jamoat xavfsizligini buzishga urinayotgan har qanday shaxslarga nisbatan qonun doirasida qat'iy choralar ko'rilishi, qonun ustuvor, jinoyatga jazo muqarrar degan qoidani amalda ta'minlash uchun kuch va imkoniyatlar yetarli ekani ta'kidlandi. Prezident barcha yurtdoshlarimizni hamjihatlik va birdamlikka, oqilona ish ko'rishga, turli g'arazli chaqiriq va harakatlarga berilmaslikka da'vat etdi. Uchrashuvda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi deputatlari, jamoatchilik vakillari so'zga chiqib, xalqimizning og'izbirchiligini qo'llab-quvvatladi.
Bugun 3-iyul kuni tongda prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida Nukus shahrida video selektor yig'ilishi o'tkazilib, barcha tumanlar bilan muloqot qilindi. Tuman hokimlari va huquqni muhofaza qiluvchi organlar rahbarlari fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash, qonuniylik va huquq tartibotini mustahkamlash bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar yuzasidan axborot berdi. Ta'kidlanganidek, davlatimiz rahbarining kechagi murojaatidan keyin vaziyat barqarorlashgan. Hayot o'z maromiga qaytmoqda. Ma'lumki, kecha O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga muvofiq Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida favqulodda holat joriy etilgan edi. Yig'ilishda Qoraqalpog'iston Respublikasi hududining komendanti ushbu holat bo'yicha axborot berib, vaziyat to'liq nazoratga olinganini ta'kidladi. Shundan so'ng davlatimiz rahbari Nukus shahridagi Jeketerak mahallasida bo'lib xalq bilan muloqot qildi. Jeketeraklik yosh ulilar kechagi ko'ngilsiz voqealarda ba'zi yoshlar adashgani va qonunga zid harakatlar sodir etgani, tashqi g'arazli kuchlar ta'siriga tushib, his-hayajonga berilganini afsus bilan aytishdi. O'zbeklar va Qoraqalpoqlar ikki tilli bir el ekanini, mamlakatimiz birligi va tinchligining qadriga yetish kerakligini ta'kidlashdi. Prezident ta'biri bilan aytganda, asrlar davomida o'zbek va qoraqalpoq xalqlari o'rtasida shakllangan azaliy do'stlik va qardoshlik, o'zaro hurmat va mehr-oqibat, og'izbirchiligimizni asrab-avaylash, yurtimizda hukm surayotgan tinchlik va barqarorlik muhitini saqlash har birimizning muqaddas burchimizdir. Konstitutsiyaviy islohotlardan ko'zlangan bosh maqsad ham aynan shundan iborat. Yoz faslining birinchi oyi ham o'z yakuniga yetdi. Ushbu oy so'ngida mamlakatimiz yoshlar uchun muhim sana bor. 30-iyun O'zbekistonda yoshlar kuni sifatida nishonlanadi. Ilk bor prezident Shavkat Mirziyoyev 2017-yilning 30-iyunida respublikamiz yoshlar bilan keng miqyosda uchrashuv o'tkazgan va shundan buyon ushbu sana yoshlar kuni sifatida nishonlab kelinadi. Aslida yurtimizda yoshlarga bo'lgan e'tibor yilning har fasli, har oyi va har kunida yuqori darajada deyishimiz mumkin. Ayniqsa so'nggi yillarda bu masalaga davlat siyosati darajasida ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. Bu borada alohida davlat tashkiloti Yoshlar ishlari agentligi tashkil etildi. Qolaversa, joriy yildan mahallalarda 9500 nafar yoshlar yetakchisi faoliyat boshladi. Yoshlar daftariga kiritilgan 700 mingdan ortiq yigit-qizlarning muammolarini hal etishga 650 milliard so'm yo'naltirildi. So'nggi 2 yilda 174 ming nafar yoshning tadbirkorlik loyihalari uchun 4 trillion 400 milliard so'm imtiyozli kreditlar berildi. 560 ming nafariga dehqonchilik uchun yer maydoni ajratilib, bandligi ta'minlandi. Bu kabi misollarni juda uzoq davom ettirish mumkin. Asosiysi, bu boradagi ishlar to'xtab qolmaydi, aksincha yoshlar uchun yaratiladigan imkoniyatlar ko'lami yanada kengaymoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev yakunlangan hafta davomida Yoshlar kuni munosabati bilan tashkil etilgan bayram tadbirida ana shu imkoniyatlar haqida so'z yuritdi. 30-iyun Yoshlar kuni munosabati bilan Yangi O'zbekiston bog'ida bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Unda prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Bu yerda Amir Timur, Mirzo Ulug'bek, Al-Xorazmiy, Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur, Jaloliddin Manguberdi nomidagi pavilyonlar tashkil etilgan. Ularda yoshlarning ilm-fan, ijod, sport va san'at sohalarida erishgan yutuqlari ifodalangan. Davlatimiz rahbari ushbu ko'rgazmalar bo'ylab yurib, ularni ko'zdan kechirdi, yoshlar bilan suhbatlashdi. Biz O'rinbayevlar oilasi. Kuni kecha 26-iyul kuni 5 tashabbus olimpiadasi doirasida o'tkazilgan yosh kitobxon oila ko'rik tanlovining respublika bosqichi bo'lib o'tdi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumani Do'rman ovul fuqarolar yig'inida 1200 km chaqirim uzoqlikdan kelib 9349 mahalladan qatnashgan 56 ming yosh kitobxon oila ichida faxrli birinchi o'rni qo'lga kiritdik. U yerda turgan Spark avtomobili bizning oilamizga, O'rinbayevlar oilasiga nasib qildi. Buning uchun sizga mingdan ming rahmat aytamiz.
avvalambor yuragimga eng yaqin Qoraqalpoq xalqiga bo'lgan hurmatim, ehtiromim, Qoraqalpoq elining mardligi, jasurligi, jasorati mana shunday qiyinchiliklarga mardona tik turib birgalikda 5 yildan beri Orolni qurgan tubida qilgan ishlarimiz umuman Qoraqalpog'istonda islohotlarimizni amalda dalili sizlarni berib turganlar. Shuncha narsalarni 5-10 karra ko'proq tabriklayman. Doim buyursin. Kitobni o'qitishni qilsak, shu muhitni yaratib olsak, hamma rejalarimiz, hamma qarorlarimiz o'zidan o'zi bo'ladi. Raqobat muhitida birinchi o'rinda olib, mana shunday mukofotlar olganlaringiz tagida mehnat, mehnat, yana bir marta mehnat. Sabr, sabr, sabr. Agar savol bersam, nechta kitob o'qigan bilsam, buni chekki yo'q va maktabdan boshlab ikkovlaringizga ham ota-onalaring mana shunday sizlarga bergan eng katta boyligi bu bilim bergan. Mana shu kitob o'qishni nazorat qilgan. Men har bir ota-onaga mana shunday baxtga sazovor bo'lishini niyat qilaman va sizlar baxtli farzandlar, ota-onalaringizga ham baxtli qilganlar uchun men sizlardan minnatdorman. Bog'da 5 tashabbus olimpiadasi natijalari ham namoyish etildi. Ma'lumki, ushbu musobaqalar O'zbekiston prezidentining shu yil 11-apreldagi qaroriga muvofiq yo'lga qo'yildi. Uning mahalla, sektor, tuman, shahar, viloyat va respublika bosqichlarida 6 milliondan ziyod o'g'il-qizlar qatnashdi. Qoraqalpog'iston Respublikasining Bo'zatov tumanida bo'lib o'tgan yoshlar ovozi tanlovi san'at yo'nalishlaridagi iste'dodlarni kashf etdi. Prezidentimiz ushbu tanlov g'oliblari bilan suhbatlashib, ularga muvaffaqiyat tiladi. Mamlakatimizda yoshlar siyosatiga ustuvor ahamiyat qaratilmoqda. Bu borada alohida davlat tashkiloti, Yoshlar ishlari agentligi tashkil etilgan. Joriy yildan mahallalarda 9500 nafar yoshlar yetakchisi faoliyat boshladi. Yoshlar daftariga kiritilgan 700 mingdan ortiq yigit-qizlarning muammolarini hal etishga 650 milliard so'm yo'naltirildi. So'nggi 2 yilda 174 ming nafar yoshning tadbirkorlik loyihalari uchun 4 trillion 400 milliard so'm imtiyozli kreditlar berildi. 560 ming nafariga dehqonchilik uchun yer maydoni ajratilib, bandligi ta'minlandi. Ta'lim sifatini oshirishga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Ixtisoslashgan maktablar ko'lami kengayib, o'quvchilarga chuqur bilim berilmoqda. Birgina prezident maktablarini bitirgan yoshlarning 102 nafari xorijdagi yetakchi oliy ta'lim muassasalarida o'qimoqda. So'nggi 2 yilda 400 nafar yoshlar El-yurt umidi jamg'armasi orqali chet elga o'qishga yuborildi. So'nggi 1 yilda xalqaro fan olimpiadalarida 255 ta medal qo'lga kiritildi. Joriy yilda 382 nafar yosh sportchimiz nufuzli xalqaro musobaqalarda 419 ta sovrinli o'rinlarni egalladi. Bularning barchasi bayram maydonchalarida namoyon bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Shundan so'ng prezident amfiteatr maydoniga kelib, mamlakatimiz yoshlarini bayram bilan tabrikladi. Avvalo Yangi O'zbekistonning barcha yoshlarini bugungi qutlug' bayram Yoshlar kuni bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Sizlardagi shijoat va intilishlaringizni ko'rib, yonib turgan ko'zlaringizga boqib, o'zimga har safar men buni astoydil aytmoqchiman. Juda katta kuch qudrat olaman sizlardan. Sizlar mana shunday kuch qudrat egasisizlar. Hozirgina men mana shu prezident va ijod maktablari o'quvchilari, Yangi O'zbekiston talabalari bilan, yosh olimlar, ijodkorlar bilan, IT dasturchilar bilan gaplashdim. Bilasizlarmi, qanday tasavvur qilish mumkin bo'lmagan fikr va takliflar. Bu mana shu ertangi kunimizga intilish, ertangi kunimizga ishonch va har bir farzandim o'ziga ishongan va o'zini mukammal fikri bor, o'zini mukammal ijodi bor, o'zini mukammal ertangi kuniga hech kimdan kam bo'lmagan yo'li bor. Bu albatta biz uchun katta iftixor va katta boylik deb o'ylayman. Davlatimiz rahbari bayramga yangi choralar bilan kelganini ta'kidlab, yoshlar uchun yaratilajak qo'shimcha imkoniyatlarni e'lon qildi. Xususan, yoshlar daftarida ko'zda tutilgan imtiyoz va yengilliklar endi 14-17 yosh oralig'idagi 3 million nafarga yaqin o'g'il-qizlarga ham tatbiq etiladi. Imtiyozlar soni ham hozirgi 11 tadan 25 taga ko'paytiriladi. 2022-2023 o'quv yilidan boshlab maqom xonandaligi, maqom cholg'u ijrochiligi, baxshichilik va fortepiano yo'nalishlariga yangi qabul qilingan talabalarning shartnoma
to'lovlari to'liq davlat tomonidan to'lab beriladi. Texnikumlarga qabul yilda 2 marta tashkil etilib, talabalar uchun davlat granti soni 2 barobarga oshiriladi. Ular uchun ham ta'lim krediti joriy qilinadi. Xususiy ta'lim muassasalarida dasturlash, veb dizayn, animatsiya kabi kasblarni o'rganish istagidagi yoshlarga ham 20 million so'mgacha miqdorda 4 yillik imtiyozli kredit taqdim etiladi. Xorijiy tillarni yaxshi o'zlashtirgan o'quvchilarni rag'batlantirish maqsadida 70 nafar o'quvchi va ularning ustozlari davlat hisobidan Buyuk Britaniyaga safarga yuboriladi. Bayram shodiyonasini Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlardagi 220 mingdan ziyod yoshlar kuzatib bordi. Davlatimiz rahbari ular bilan video aloqa orqali muloqot qildi. Yoshlar kuni arafasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmon va qaroriga muvofiq ilm-fan, sport, san'at, tadbirkorlik hamda boshqa sohalarda yuqori natijalarni qo'lga kiritib kelayotgan bir guruh yoshlar kelajak bunyodkori medali hamda Mart o'g'lon davlat mukofoti bilan taqdirlangan edi. Davlatimiz rahbari ushbu mukofotlarni tantanali ravishda topshirdi. Har bir farzandim o'zini mukammal fikri bor, o'zini mukammal ijodi bor, o'zini mukammal ertangi kuniga hech kimdan kam bo'lmagan yo'li bor. Bu albatta biz uchun katta iftixor va katta boylik deb o'ylayman. Tadbir yoshlar ovozi tanlovi g'oliblari hamda taniqli estrada xonandalari ishtirokidagi konsert dasturi bilan davom etdi. Jahongir Olimov, Sanjar Shermuhammadov, Yangi zamon dasturi uchun. Yodingizda bo'lsa, bundan 2 hafta muqaddam prezident Shavkat Mirziyoyev poytaxtimizda yangidan barpo etilgan bolalar gematologiyasi, onkologiyasi va klinik immunologiyasi markazi faoliyati bilan tanishib, u yerda davolanayotgan bemor bolalar holidan xabar olgan edi. O'shanda markazda davolanayotgan bolalar prezidentga yozgan maktublarni davlat rahbariga bergan edilar. Shavkat Mirziyoyev esa bolalarga xatlarning barchasini o'qib, albatta javob yozaman degan edi. Bolalar prezidentga yo'llagan xatlarda o'z qiziqishlari, beg'ubor orzu-intilishlari haqida yozgan edilar. Oradan qisqa fursat o'tib, va'daga muvofiq davlat rahbarining javob maktublari va sovg'a salomlar o'z egalariga yetkazildi. Aziz Xushnudbek o'g'lim, mehr to'la maktubingni hayajon bilan o'qidim, o'qib chiqdim. Xatingda o'zing qatori barcha bemor bolalarning ham tezroq tuzalib ketishini tilab ezgu niyatlar qilibsan. Ilohim maqsadlaring amalga oshsin. Yozgandim. Hamma bolalar tuzalib ketib, hech qanaqa banisi, hamma banisi yopilib ketib, hamma bolalar mazza qilib o'ynab kulib yursin deb yozganman. Oxirida sovg'a deb planshet sovg'a deb yozib qo'ygandim. Ana shuni olib kelib berdi. Uni prezident aynan e'tibor berib o'qishini bilmadim. Javob xatini yozishini ham bilmadim. Faqat umiding yaxshi bo'lsa, niyating yaxshi bo'lsa, xudo xolosa prezident maktablarida o'qib, jonajon vatanimizda, yangi O'zbekistonda kelajagisan. Men bunga ishonaman. Xo'pmi? Ilohim yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Yaxshi. Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmatining faxriy a'zoligiga qabul qilinganingiz va yo'l posboni guvohnomasi sizga topshiriladi. Prezidentga men militsiyachi bo'laman deb yozgandim. Mana berishdi forma. Aha, nima uchun aynan g'ay xodimi? Chunki yurtimizni himoya qilib, yo'llarni boshqarish uchun. Xo'p, Xajoyev Dildoda, ma'ruf qizi.
talabalikka qabul qilinganligi. Как твоя мечта? Скажи. Тесла заводным башлого больше. Когда ты вырастешь, тогда будет Тесла завод. Он обещал тебе, что ли? Да. Президентіміздің ташрифі білен шындай дәрежеде бізге кәтті әтіборлар берішіпті президентімізге, дәвілетіміз рахбарге чексіз-чексіз өзіміздің мінәдөртшілігімізді білдірамыз. Andijon viloyati Andijon tumanida istiqomat qiluvchi 15 yoshli Mohlaroy Tursunboyeva ham gematologik xastalik bilan kurashib keladi. U davlat rahbari bilan ko'rishishga muvaffaq bo'lmadi, ammo shunga qaramasdan umid bilan prezidentga xat yozdi. Buni qarangki, unga ham davlat rahbaridan javob maktubi keldi. Andijon tumani Guliston mahalla fuqarolar yig'ini Guliston ko'chasi 103 uyda mehmonlarni kutib olishga o'zgacha kayfiyatda tayyorgarlik ko'rildi. Sababi umid bilan yozilgan maktubga javob xati kelgan. Mohlaroyning prezidentimizga yozgan xatiga javobni Andijon viloyat hokimining o'zi o'qib eshitirdi. Prezident sovg'alari esa xonadon to'rini bezadi. Aziz Mohlaroy qizim, sen ulug' bobomiz, buyuk shoir va davlat qalbobi, jasur va mard inson. Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud topgan qutlug' zamin farzandi sifatida hayotning barcha sinovlaridan munosib o'tasan deb ishonaman. Tez orada butunlay sog'ayib, yangi kuch g'ayrat bilan o'qishni davom ettirishingizni va ezgu maqsadlarga yetishingizni tilab qolaman. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Telefon bo'ldi menga. Qiz boqqoniylarga ming rahmat. Prezidentimiz yetkizib qo'yishimni so'radi mendan. Prezidentimiz qizingiz xatlarini o'qib ko'ziga yosh oldi. Albatta, sovg'alar bilan prezidentimiz Mohlaroy bilan uchrashgan boradi deb telefon qilishdi. 15 yoshda leykoz kasalligini boshdan kechirayotgan Mohlaroy Tursunboyeva o'z xatida uning uchun barcha sharoitlar yaratilganligini, imkoniyatlardan yetarlicha foydalanishi mumkinligini aytadi. Biroq u dard bilan yolg'iz qoldirmagan ota-onasini o'ylaydi. Dadasining kunlik dorilar uchun sarflayotgan mablag'i tufayli Damas avtomashinasini sotib yuborganligi Mohlaroyga qattiq ta'sir qilgan. U o'z xatida mana shunday ichki kechinmalarni bayon etgan. Mohlaroyda bu kasallik 4 oy oldin aniqlangan. Oila a'zolari kasallik oldida ojiz qolmadi. Uni birgalikda yengib o'tishga harakat qilishyapti. Chunki har bir kuniga shukrona aytib yashayotgan oilaning orqasida davlat turibdi. Bugun oila buni yana bir bor his etdi. Qo'llarda ko'karish bo'ldi, qon ketish bo'ldi. Qon 5 ga tushib qolgan. Trombosti 2 tezlik bilan Toshkentga boringlar dedi gematologiyaga. Shu kuni kechasi bilan yetib bordik, ertasiga sahar yetib borib, analizlar qildik, Mohlaroyni olib qolishdi, davolashni boshlashdi, etdi. Chiroyli manisalar qurilgan ekan, chiroyli qilib hamma sharoitlari bor. Alohida xonaga yotqizishdi. Avvaliga xati yetib borishiga unchalik ham ishonmagan Mohlaroy uning dil dardlarini prezidentning o'zi eshitganidan hayajonda. Xonamga chap kirish berishdi konvertlarda. Ishoning, kimga yoqsangiz yetib boradi dedi. Men ishondim, yozdim, yetib bordi. Bugun endi sovg'alar kelyapti. Bizga shuncha sharoitlar yaratib berayotgani uchun prezidentimizdan juda ham mamnunmiz. Rahmat. Katta e'tibor qaratyapti. Davlatimiz bunday hayot sinovlarida toblanayotgan ota-onalarni, dard azobini chekayotgan bolalarni yolg'iz qoldirmaydi. Ularning sog'liqlari uchun bor imkoniyatlarni ishga soladi. Mohlaroy Tursunboyevaga ham kerakli muolaja va dorilar uchun 20 million so'm pul berildi. Oz bo'lsa ham mana ko'p o'ndirasiz 20 million pul. Dori-darmonizga ishlatasiz bu meni yordamim. Rahmat. Mana narsalar senga, mana prezidentimizning nomidan hammasi senga sovg'a. Rahmat.
Kelajakda Mohlaroyning maqsadlari bisyor. Ingliz tilini o'rganib, o'qituvchi bo'lish va topgan mablag'ini o'zi kabi dardga chalingan bolalarga yordam berishdek niyatni diliga joylagan. Mana shunday maqsadlar ro'yobi uchun hech kim bee'tibor emas. Avvalo yurtboshimizning o'zi Mohlaroy maqsadlari bilan qiziqmoqda. Har qanday kasallik inson ruhiyati bilan bog'lanadi. Umid bilan qog'ozga ko'chgan dildagi satrlar ijobati esa Mohlaroyning kasallikka qarshi kurashishiga sababchi bo'luvchi kayfiyat bag'ishlagan bo'lsa, ne ajab. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Yangi zamon dasturi uchun. Haftaning muhim voqealaridan yana biri 28-iyun kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida paxta hosildorligini oshirish va to'qimachilik mahsulotlari eksportini ko'paytirish chora-tadbirlari yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Viloyat hokimlari, tuman hokimlari va klasterlar bilan ishlashni to'g'ri tashkil qilsak agar to'qimachilikda ish o'rinlarini hozirgi 400 mingdan bemalol 1 millionga ko'paytirishimiz mumkin, faqat qayta ishlash nuqtai nazaridan. Paxta hosildorligini oshirish bo'yicha yangi tizim joriy qilinadi. Urug'chilik, yerga ishlov berish, o'g'itlash, sug'orishda jiddiy muammo va kamchiliklar bor. Prezident huzurida innovatsiya vaziri boshchiligida paxtachilik kengash tuziladi. Kengash har yili hosildor va erta pishar navlarni hududlar kesimida ko'paytirish va ekishni har bir klaster bo'yicha belgilab beradi. Kengash har oyda prezidentga joylardagi holat va ishlar to'g'risida axborot beradi, qayerda nima tadbirlarni amalga oshirish bo'yicha takliflar beradi. Paxtachilik kengash huzurida ilmiy markaz tashkil etiladi. Unga har yili 10 milliard so'mdan ajratadi. Bir yil ichida hamma klasterlar Sayxunoboddagi Politex klaster tajribasini yo'lga qo'yish kerak. Ushbu klaster urug'chilik, tuproq tahlilini laboratoriyasi va meteostansiyadan iborat o'zida ilmiy markaz tashkil qilgan. Shuningdek, 5 yangi g'o'za navini o'zlashtirib, qo'shni tumanlar va eksport uchun ham sifatli urug'larni yetkazib bermoqda. Natijada klasterda paxta hosildorligi har yili 3 sentrdan oshmoqda. Bu yil 40 sentr olmoqchi. Mana ilm nima degani? Ushbu yig'ilish davomida prezident yana bir muhim xabar, aniqrog'i xushxabarni e'lon qildi va ushbu yangilikni aksariyat yurtdoshlarimiz katta quvonch bilan qarshi oldilar. Gap tonirovka borasidagi yangiliklar haqida ketmoqda. Inson qadri deb ko'p gapiramiz. Bugungi fursatdan foydalanib, men oddiy odamlar bilan uchrashib, mana ko'p ijtimoiy tarmoqlarda bo'lgan muammolarga e'tibor berib, bugungi kunda mamlakatimizda yengil avtomashinalar soni 3.5 milliondan oshdi. Haydovchilarimizda ham ko'plab e'tirozlar to'planib qoldi. Shu bois bugun haydovchilar va yo'lovchilar anchadan beri kutgan ularning kayfiyatini ko'taradigan qarorga qo'l qo'ydim va bugunda o'zida shu xalqqa yetkazishimiz kerak. Unga ko'ra 1-iyuldan boshlab avtomobillar orqa oynalarini qoraytirish, ya'ni tonirovka barcha uchun bepul etib belgilanadi. Bepul bo'ladi. Barcha yonidagi oynalarni qaraytirish to'lov esa 6 barobarga arzon bo'ladi. Ishlab chiqarilgan 10 yildan ko'p bo'lmagan yengil avtomashinalarni majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish tartibi bekor qilinadi. U ham bo'lsa odamlarimizni bu juda kutgan narsalar. Endi 10 yildan 15 yilgacha bo'lgan yengil mashinalar 2 yilda, 15 yildan ortiq bo'lganlari esa 1 yilda 1 marta texnik ko'rikdan o'tadi. Bu hali boshlanishi, juda ko'p masalalar. Yana men prezident maslahatchilariga, umuman prezident apparatiga, bosh vazir o'rinbosarlari va vazirlarga juda katta topshiriq berganman. Har bir selektorda bitta-bitta mana shu odamlar qiynayotgan, ahamiyatini yo'qotgan tartib va cheklovlarni bekor qilish bo'yicha ishchi guruh ishlayapti, odamlar bilan muloqot qilyapti, asoslantirilgan, men o'ylayman, mana shu odamlarga ma'qul bo'layotgan taklif va yechimlar bo'yicha qarorlar qabul qilish davom ettiriladi. Prezident tomonidan imzolangan ushbu qarorga ko'ra avtomashinani tonirovka qilish tartibi ancha soddalashtirilib, sezilarli darajada arzon bo'ldi. Bu esa yozning hozirgi jazirama kunlarida ayni muddaodir. Har yili havo harorati keskin isib ketishi bilan ijtimoiy tarmoqlarda tonirovka narxlari arzonlashar ekan, tekin bo'lar ekan degan xabarlar tarqalar edi va ma'lum daqiqalar o'tganidan so'ng tegishli mutasaddilar ushbu xabarlar fake ekanligini aytib, munosabat bildirishardi. Joriy yilning 28-iyun kuni ham mana shu mazmundagi xabarlar tarqaldi va bu safargisi fake emas. Ya'ni davlatimiz rahbari millionlab haydovchilar orzu qilgan qarorga imzo chekdi. Bugungi kunda mamlakatimizda yengil avtomashinalar soni 3.5 million oshdi. Haydovchilarimizda ham ko'plab e'tirozlar to'planib qoldi. Shu bois bugun haydovchilar va yo'lovchilar anchadan beri kutgan
ularning kayfiyatini ko'taradigan qarorga qo'l qo'ydim va bugunda o'zida shu xalqqa yetkazishimiz kerak. Unga ko'ra 1-iyuldan boshlab avtomobillar orqa oynalarini qoraytirish, ya'ni tonirovka barcha uchun bepul etib belgilanadi. Bepul bo'ladi. Barcha yonidagi oynalarni qoraytirish to'lov esa 6 barobarga arzon bo'ladi. Chindan ham yurtimizda ayni anomal issiq kuzatilayotganda davlatimiz rahbari tomonidan imzolangan mazkur qaror ko'plab haydovchilarni xursand qildi. Bu kunni biz anchadan beri kutgan edik. Kunlarni ko'ryapsizlar, kunni isib ketdi. Orqaga misolchun endi tonirovka urish tekin bo'pti, baraka topsin. Duo qilib qolamiz. Prezidentimizdan juda ham minnatdormiz, sababi narxini keskin ravishda pasaytirib berdilar. Hammamiz rozimiz, zo'r bo'ldi. Uyda shunday zamonda eshitib qoldim, prezident tonirovkaga qaror chiqardi. Eshitib turman, bepul bo'ldi, oxirim. Xudoga shukr, xursand bo'lamiz. Endi orqada bolalarimiz yuradi, ayollarimiz, onalarimiz yuradi. O'shanga ham ancha yaxshi bo'ldi. Qarorga ko'ra, joriy yil 1-iyuldan boshlab avtomobilning orqa yon oynalarini qoraytirish to'lov bekor qilindi, ya'ni bepul bo'ldi. Old va orqa yon oynalarini to'liq qoraytirish to'lovlari esa 6 barobargacha arzonlashtirildi. Bu degani siz avval avtomobilning old va orqa yon oynalari tusini o'zgartirish uchun 15 million so'm to'lagan bo'lsangiz, qaror bilan endi 2 million 400 ming so'm to'laysiz. Yengil avtomobillarning yon old oynalarini qoraytirish ruxsatnoma orqali amalga oshirilishi eski tartibdagidek saqlab qolindi. Faqatgina ruxsatnoma olishdagi to'lovlar miqdori kamaytirildi. Avvalgi tartibga ko'ra, ushbu yon old oynalarning qoraytirilganlik darajasi 50% gacha ruxsat berilar edi, ya'ni yorug'lik o'tkazuvchanlik darajasi 50% dan kam bo'lmasligi kerak edi. Prezident qarori bilan ushbu tartib o'zgardi. Ya'ni qoraytirilish darajasi 70% gacha ruxsat berilib, yorug'lik o'tkazuvchanlik 30% dan kam bo'lmasligi belgilandi. Tonirovkaning ham bir necha turlari mavjud. Ayrim turlarda ushbu oynalarning qoraytirilganlik darajasi 70% dan oshib ketadi, ya'ni yorug'lik o'tkazuvchanlik 30% dan kamayadi. Bu esa yo'llarda haydovchi va yo'l patrul xizmati xodimi o'rtasida ziddiyatli vaziyatni yuzaga keltirishi mumkin. Yangilik e'lon qilingach, ba'zi haydovchilar usta haqqi oshib ketganidan nolisa, ayrimlari narxlarda deyarli o'zgarish bo'lmaganini aytadi. Hali unaqa darajada oshib ketgani yo'q ekan. Endi yaxshi plyonka baribir qimmat turadi. Xizmat haqqi ham shunga yarasha qimmat bo'ladi. Har xil plyonka bor ekan. Mana kecha so'radim, bir xil plyonka 70-700 ming bo'lsa, korobkasi bittasi 1 million 200 ming. Endi sifatiga qarab ekan-da. Bir xil 1 million 200 mingligini olyapti, 700 minglik qolmagan, o'shanga oshib ketdi deb o'ylayapti. Oshmagan, nechtasiga olib berdi-ku. Davlat rahbari tomonidan imzolanayotgan har qanday hujjat avvalo inson qadri va manfaatlari uchun xizmat qiladi. Bu galgi qaror ham kunini yo'lda o'tkazib, yozning ayni chillasida oilasini boqish uchun ulov minayotgan yo'lovchilarning uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilayotgan haydovchilarga qulaylik bersa ajabmas. Doston Ismoilov, Bobur Yo'ldoshev yangi zamon dasturi uchun maxsus tayyorlandi. Dasturimiz so'ngida eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz va unda efirga uzatilayotgan reportajlarni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Sizni Yangi zamon dasturi orqali haftaning eng muhim voqealaridan boxabar etdik. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling, omon bo'ling.